Mana shuni shunda olib kiyg'izib qo'y. Nima bu? Paypoq? Eringni paypog'i. Men kiydiramanmi? Siz yosh bolamisiz? Oling. Xo'p, eringman-ku. Xizmat qil eringga. Men orzu qilganman-da. Yoshligimdan xotinim paypog'imni kiydirib qo'yadi deb. Yo'q. Kiyimlarimni to'g'irlab kuzatib qo'yadi deb orzu qilganman. Voy, yo'q. Balki oyog'ingizni yuvib ham qo'yarman. Voy, gap yo'q. Unaqa ham qilasanmi? Zo'r bo'lardi. Oling buni. Tashlab yuboraman hozir. Qara, men seni shunchalik yaxshi ko'rsam, shunchalik xarakterlaringga ko'nib yashasam, pullarimni ham joyini aytib qo'yapman-da, Shaydo. Bitta paypoq kiyg'iza olmaysanmi eringga? Oling dedim. Hozir tashlab yuboraman. Akangga telefon qilaman hozir. Akangni bilasan-a? Va'da bergansan akangga. Uff. To'g'irlab kiygizib qo'ymaysanmi buni? O'zingiz tortib olasiz. Oxirigacha kiygizib qo'y. Uff.